hammaga salom do'stlar sizlar bilan private maniya kanali bugungi videoimizda biz sizlar bilan internetda avtomatik mining qilib pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi oxirgi videoyimizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tmiz bunig uchun videoimiz silkasini копировать qilib bizla randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va fetish tugmasini ustiga bir marta bosamiz endi bu buyoqdan konhing tugmasini bossak bizaga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz anqlaydigan g'olibimiz bizadan ellik rubl yutib oladilar buning buninguchun pikavinder tugmasini ustiga bir marta bosamiz va qalibu, chum, Deme, iledey, ko'rib turganingardek bizlani bugungi konkursimiz g'olibi oqish degan obunachimiz bo'ldilar sizn yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizlarga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizgayutuq'a tashlab beramiz demak ko'rib turgangarde youtubeda xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul utuq'larni yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videonglarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biza videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizlar bugungi video obzorimizda yangi ruskiy hayp proekt buni nomi serfline deb nomlanadi saytga kirganimizdan keyin xuddi shunaqa qona ochiladi bizlar bu yerda sayt haqida ma'lumotlar olishimiz mumkin demak tepada har xil bo'limlari bor biza statistikaga bo'limiga o'tib bu sayt haqida statistika olishimiz mumkin demak sayt ishlayotganiga bir kun bo'ldi ya'ni saytga kecha start berilgan rezervi уже bir yuz besh ming rubldan oshgan ko'rib turganinglardek olti yuz rubl уже bu saytdan pul chiqarib olingan bu yoqdan oxirgi sarmoya kiritayotgan va pul chiqarayotganlarini ko'rib borishinglar mumkin sayt yangi bemalol kirib o'zinglar ham tanish chiqsanglar bo'ladi pravila kontakt bo'limlari orqali sizlar sayt haqida yana ma'lumotlr olishinglar mumkin xohlasanglar mana telegram chatia ham bor bemalol obuna bo'lib qo'yishinglar mumkin endi bu saytnы главный oynasiga o'tamiz va past tushsak bu sayt bizaga bundan oldingi santori santorimal degan sayt bor edi xuddi o'shanga o'xshaydi ya'ni bu saytda ham bizlar har xil tovarlar sotib olib avtomatik mayning qilib pulni ishlab borishimiz mumkin demak ko'rib turganinglardek bu yoqda har xil tovarlarni bizaga statistikasini chiqarib qo'ygan misol uchun yuz rublli tovardan sotib olsak kuniga biza sakkiz rubl ellik ikki kopeйkadan ishlab chiqarib olsak bo'ladi demak pastro boshqa tariflarni ham ko'rishingar mumkin demak eng qimmat tarifi ellik ming rubl bo'larkan lekin sizlarga unaqa katta summa sarmoya kiritishni tavsiya etmayman demak saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish kerak unig uchun mana birinchi qatorga login ikkinchi qatorga email uchinchi qatorga parolni yozib pastdan создать akkaunt tugmasini bossak bo'ldi bizlar saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zimni profilimga kirib olib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana biza saytdan registratsiydan otganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi bizla сраzi bu yoqdan peyr hamyonimizni сохранить qilib qo'yishimiz kerak mana bu yoqqa hamyonimizni yozib qoldiramiz mana per hamyoni yozgandan keyin сохранить кошелеk tugmasini bosak faqat shu kashlokdan endi bizar bu saytga sarmoya kirita olamiz va faqat shu soxrанить qilgan per hamyonimizga biza pullarni chiqara olamiz demak ko'rib turganinglardek biza yangi registratsiyadan o'tganimiz uchun birinchi mana yani bu dampi pamet tovarini tekinga beradi ya'ni o'n rubl turadi bu orqali biza kuniga ellik kopeykadan ishlab borsak bo'ladi demak sayt unaqa qiyin emas bonus bo'limi orqali biza har yigirma to'rt soatda kirib bonus olishimiz mumkin buning uchun получить bonus tugmasini bosib biza bonus olsak bo'ladi referali bo'lim orqali saytga do'stimizni chaqirib pul ishlasak bo'ladi statistika bo'limi orqali bizar boya ko'rsatib o'tganimdek statstikani ko'rib borishimiz mumkin demak saytdan pul ishlash unaqa qiyin emas hamma ishlarni bizla главный bo'limida bajaramiz sarmoya kiritish pul chiqarish hammasi shu bo'limda bo'ladi bu sayt bizlarga momentalni bir soniyani ichida pullarni to'lab beradi bugungi videoda pul yechib ko'rsata olmayman lekin telegram kanalimga ikki uch soatdan keyin сразу pul yechib skrinshotlarini tashlab qo'yaman demak sarmoya kiritish uchun bu yoqqa summani yozamiz mana bu yoqda ham ведите summa пополнения deb qo'ygan bizla besh yuz rubl sarmoya kiritamiz va pastdan пополнить tugmasini ustiga bir marta bosib o'zimizga ma'qul kelgan sistemani tanlab o'tamiz biza peyre orqali sarmoya kiritamiz peyr ustiga bir marta bossak bizlarni peyr hamyonga o'tkazib yuboradi bu yoqdan podverdit tugmasini ustiga bir marta bosamiz оплатить счет tugmasini bosib yana bir marta подтвердить tugmasini bossak bizarni saytga обратно qaytarib yuboradi mana bizaga xuddi shunaqa on ochilib hozir saytga qaytarib yuborish kerak mana saytga qaytarib yubordi уже bizlar kiritgan sarmoya сразу saytga kelib tushdi buyoqda ko'rishinglar mumkin endi bizla pulimiz yetgancha pastdan tovarlarni sotib olishimiz mumkin har doim bunaqa saytlarda besh yuz rubllik tovar bo'ladi bu orqali biza kuniga ko'rib turganinglardek yigirma to'qqiz rubly ellik kopekadan ishlab borishimiz mumkin buni bonusga bergan bu orqali bizar kuniga o'ttiz rubldan ishlab chiqarib olsak bo'ladi sotib olish uchun pastdan приобрести tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga ko'rib turganinglardek заработк uchun успешная покупка degan yozuv chiqardi va saytga bir marta перезагрузка beramiz bu ellik kopeyka turibdi в hozir ko'rishinglar mumkin saytga bir marta перезагрузка berilgandan keyin mana o'ttiz rublga oshdi bu saytda endi qanaqa qilib pul chiqaramiz desalar buning uchun mana ko'rib turganinglardek вывести заработок tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bossak bizlar bu saytdan pullarni yechib olishimiz mumkin demak hozir bizlaga qanaqadir yozuv chiqarish kerak mana minimalniy summa вывод bir rubl deb qo'ygan minimalniy bu saytdan bir rubldan boshlab avtomatik моментальнi pullarni saxranitь qilgan pay hamozga chiqarishimiz mumkin sayt ko'rib turganinglardek yangi va hozirda yuz foiz to'lov jarayonida bu sayt to'layaptimi yo'qmi bilmoqchi bo'lsanglar aytib o'tganimdek telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglarmn сразу pul yechib tashayman demak xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq mana ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt opisaniyada va оpisaniя kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demakvideoni boshida aytib o'tganimdek bu, bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va koментарiya yozishinglar kerak demak hammaga omad keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar